assalomu alaykum virtual darsga xush kelibsiz bugungi darsimizda bir turdagi ma'lumotlar to'plamini saqlashni va boshqarishni yana boshqa usullarni o'rganamiz avvalgi darsda massivlar bilan tanishgan edik si shartda massivlar bir turdagi ma'lumotlar to'plamini saqlash uchun ishlatiluvchi variantlardan biri hisoblanadi ma'lumotlar to'plamini saqlash uchun massivdan boshqa obyektlarni ham ishlatish mumkin misol uchun array list esh jadvallar ro'yxatlar q stek dictionary kabi klasslardan foydalanish mumkin ma'lumotlarni saqlashda bularni qay biridan foydalanish afzal degan savol kelib chiqadi bunga javob shunday bo'ladiki qaysi variantdan foydalanish to'plamdagi elementlarni boshqarish va ular bilan qanday ishlashga bog'liq masalan list ro'yxatlari yangi elementlarni ro'yxat boshiga va o'rtasiga qo'shishda massivdan ko'ra ancha tez ishlaydi darsimizni arre list bilan tanishishdan boshlaymiz ssharpda arre list deb nomlanuvchi o'zgaruvchan massivlar mavjud arre listni oddiy massivdan farqi unda massivni boshqarish uchun qo'shimcha metodlari bo'ladi va yana bir farqi arre listda faqat objekt turidagi elementlar saqlanadi arre list klassidan foydalanish uchun proyektning using bo'limida system collections nomlari vakonini qo'shib qo'yish kerak bo'ladi chunki arrelis klassi aynan shuni ichida joylashgan yangi arrelisni e'lon qilish quyidagicha amalga oshiriladi bu yerda de alist deb nomlanuvchi yangi arrelist e'lon qilinmoqda demak arrelis metodi arelis nomi barobar new arrelist va ikkita qavs Add metodi massiv oxiriga yangi element qo'shish uchun ishlatiladi ko'rib turganimizdek add method yordamida massivimizga 3 ta işte yangi element qo'shilmoqda ular 1, 2, 4 deb nomlanadi Array listda ham elementlar indeks raqamlari 0 dan boshlanadi keyingi qatorda count metodi yordamida massivdagi elementlar sonini aniqlab ularni konsolga chiqaramiz keling dasturni ishlatib buni tekshirib ko'ramiz arelisdagi elementlar sonini ko'rib turibmiz uchta keyingi misolga o'tamiz shardan ochamiz insert metodi arrelisni orasiga yangi elementni qo'shib qo'yish uchun ishlatiladi Add metodi yangi elementni ar relisni oxiriga qo'shadigan bo'lsa insert metodi yordamida yangi elementni arrelisni xohlagan joyiga qo'shish mumkin bunda avval yangi elementni indeks raqami ko'rsatiladi vergul qo'yilib yangi elementni o'zi kiritiladi ko'rib turganimizdek misolda arrelisni uchinchi element sifatida unga ikki deb berilmoqda chunki indeks raqam noldan boshlanganligi uchun ikki yozsak bu uchinchi element bo'ladi va uchinchi elementini o'zi uchga teng ya'ni uch degan tekstga teng va undan so'ng for each sikli yordamida massivdagi barcha elementlar konsolga chiqarilmoqda dasturni ishlatib tekshirib ko'ramiz mana undagi elementlarni ko'rib turibmiz uch elementi qo'shilgandan so'ng uch Üç elementi 3 indeks bo'lib qo'shildi keyingi misolga o'tamiz removet metodi berilgan indeksga ega bo'lgan elementni massivdan o'chiradi demak array listdan ikkinchi elementni o'chirib tashlamoqdamiz bir ikkinchi elementni ifodalaydi va bunga amin bo'lishlik uchun yana massivni barcha elementlarini konsolga chiqarilmoqda dasturni ishlatamiz ko'rib turganimizdek massivni ikkinchi elementi o'chirib tashlandi birdan so'ng uch kelmoqda keyingi misolga o'tamiz arelistni clear metodi massivni tozalab tashlaydi ya'ni bunda uning barcha elementlari o'chirib tashlanadi dasturni ishlatib ko'ramiz ko'rib turganimizdek for forich sikli ishga ham tushgani yo'q sababi massivda birorta ham element qolmadi endi for forihga breakpoint qo'yamiz va dasturni ishlatib ko'ramiz demak clear metodi massivni barcha elementlarini o'chirib tashlagandan so'ng undagi elementlar soni 0 ga teng bo'ldi csichqonchani Alice ni o'ziga olib keladigan bo'lsak count 0 ga teng ekanligini ko'rib turibmiz ya'ni unda birorta ham element qolmadi shuning uchun ham cycle biror marta ham bajarilmayapti arelisni kamchiligi shundaki unda faqatgina obyekt turidagi obyektlarni saqlash mumkin shuning uchun ham unda integerga o'xshash oddiy turdagi elementlarni saqlash unumsiz hisoblanadi bu narsa boxing va unboxing degan jarayonni ro'y berishiga sabab bo'ladi sodda qilib aytadigan bo'lsak misol uchun arelida integer turidagi obyektlarni saqlamoqchisiz Integer turi türü, value turida bo'lganligi uchun qiymati stackda saqlanadi ishlatiluvchi objekt turi esa reference turida shuning uchun ham undagi ma'lumotlar hitda saqlanadi demakki agar arelida value turdagi o'zgaruvchini saqlamoqchi bo'lsangiz ularni qiymati reference turiga o'giriladi bu narsa boksing deyiladi xuddi shu jarayonni teskarisiga esa unboxing deb ataladi boksing va unboxing dasturni ishlash tezligini kamaytirganligi uchun ma'lumotlar to'plami bilan ishlashda arrelistni o'rniga boshqa turdan foydalanish maslahat beriladi c si shartda generics yoki обобщения o'zbekchasiga umumlashmalar turdagi bir nechta ro'yxatlar mavjud bunday umumlashmalarda xohlagan turdagi obyektlarni saqlash mumkin darsimizda list va dictionary turidagi umumlashma to'plamlari bilan tanishamiz sodda qilib aytadigan bo'lsak umumlashma ham xuddi massivga o'xshagan narsa ya'ni bir turdagi obyektlarni o'zida saqlovchi ro'yxat umumlashmalar massivlardan bir qancha afzalliklarga ega bulardan biri umumlashmalarni o'lchami avtomatik tarzda boshqariladi massivni o'lchamini esa dasturchi boshqaradi umumlashma o'lchami unga yangi element qo'shishimiz bilan o'sib boradi keling arrelisni misollarini sharhlab keyingi misolni sharhdan ochamiz ochamiz va adme ham sdan ochamiz bu yerda list of oft klassiga misol keltirilgan list klassi system collections generic nomlar makonida joylashgan darsimiz uchun kollektionni to'plam jennirikni esa umumlashma deb tarjima qildim list turidagi yangi obyektni e'lon qilinishiga e'tibor bering demak avval list yoziladi undan so'ng uchburchak qavslar ichida shu ro'yxatda saqlanuvchi obyektlarni turi kiritiladi demak ushbu list in turida deb e'lon qilingan undan so'ng ro'yxatni nomi barobar new list va yana o'sha ro'yxat turi hamda qavslar kiritiladi ro'yxatni e'lon qilishda agar ro'yxatni taxminiy o'lchami oldindan aniq bo'lsa o'lchamni ko'rsatib qo'yishimiz ham mumkin bu narsa ro'yxatdan foydalanish tezligini biroz oshiradi mabodo ro'yxatdagi elementlar soni e'lon qilingandagi sondan oshib ketsa ham ro'yxat avtomatik tarzda oshib boraveradi hech qanday xatolik yuz bermaydi ro'yxatni ikki xil turda e'lon qilinishini ko'rib o'tdik ro'yxatga yangi element qo'shishlik uchun yana adminidan foydalanamiz ro'yxatimiz integer turda bo'lganligi uchun unga faqat butun sonlarni qo'shishimiz mumkin bu yerda ro'yxatga integer turdagi bir nechta obyektlar qo'shilmoqda 1, 3, 5, 7 va 11. undan so'ng for foric sikli yordamida ro'yxatni barcha elementlari konsolga chiqarilmoqda xuddi shunga o'xshab ro'yxat elementlari bo'ylab for sikli yordamida ham yurish mumkin bunda ro'yxatdagi elementlar sonini count metodi aniqlab beradi ikkala sikl e ham konsolga ro'yxatdagi har bir elementni chiqarib beradi For siklida ro'yxatni i o'zgaruvchisiga ega bo'lgan elementni konsolga chiqarilmoqda ko'rib turganimizdek ro'yxatlarda ham elementlar bilan ishlash uchun burchak qavslardan foydalanilmoqda to'rtburchak qavis ichida elementni indeksi ko'rsatiladi dasturni ishlatib ko'ramiz ro'yxatdagi barcha elementlar konsolga ikki marotaba chiqarildi birinchisi for each sikl yordamida keyingisi esa for sikl yordamida chiqarildi ikkalasi ham bir xil natija berdi keyingi misolga o'tamiz demak insert metodi yangi elementni ko'rsatilgan indeksga qo'shish uchun ishlatiladi bu yerda insert yordamida 9 soni ro'yxatni beshinchi element sifatida qo'shib qo'yilmoqda insert metodida avval elementni indeks raqami kiritiladi undan so'ng elementni o'zi kiritiladi dasturni ishlatamiz va konsolda ro'yxatimizga yangi element qo'shilganini ko'rib turibmiz demak insert metodi yordamida to'qqiz elementi beshinchi indeks raqami bo'lib qo'shildi avvalgi ikkita sikllarda to'qqiz yo'q edi yani, mana oxirgi siklda to'qqiz elementini ko'rib turibmiz keyingi misolni shardan ochamiz ro'yxat elementlarini sortirовкa qilishlik uchun sort metodidan foydalaniladi demak list sort va undan so'ng for each blok yordamida ro'yxatni konsolga chiqarilmoqda dasturni ishlatamiz ro'yxatdagi barcha elementlar сортировка qilingan holda chiqarilmoqda keyingi misolga o'tamiz Contains metodi ro'yxatda biron bir elementni mavjudligini aniqlash uchun ishlatiladi misolda ro'yxatimizda 2 ga teng bo'lgan element bor yoki yo'qligi aniqlanmoqda agar u mavjud bo'lsa konsolga 2 soni ro'yxatda bor yo'q bo'lsa 2 soni ro'yxatda yo'q degan yozuv chiqariladi dasturni ishlatsak 2 soni ro'yxatda yo'qligini ko'rib turibmiz haqiqatdan ham ikki soni ro'yxatimizda yo'q keyingi misolni sharxdan ochamiz remove metodi ro'yxatdan berilgan elementni o'chirib tashlashlik uchun ishlatiladi ushbu misolda ro'yxatdan uch uç elementi o'chirilmoqda remove metodi ro'yxatdan obyektni o'zini o'chirish uchun ishlatiladi dasturni ishlatamiz ro'yxatimizdan 3 uç elementi o'chirib tashlanganligigi guvohi bo'lib turibmiz keyingi misolga o'tamiz remove renc metodi yordamida ro'yxatdan bir vaqtni o'zida bir nechta elementlarni o'chirib tashlash mumkin bu yerda ro'yxatimizdan uchinchi elementdan boshlab ikkita elementni o'chirib tashlashlik kiritilgan dasturni ishlatib ko'ramiz va ikkita element ro'yxatdan o'chirib tashlanganligini ko'rib turibmiz ro'yxatimizda 1, 5 va 11 elementlar qoldi keyingi misolni sharhdan ochamiz ro'yxatlarni to array metodi yordamida massivga o'girish mumkin ushbu misolda shaharlar deb nomlangan string turidagi ro'yxat e'lon qilingan va add metodi yordamida unga bir nechta shaharlar kiritib qo'yilmoqda undan so'ng to array metodi ro'yxatni massiv turiga o'girib beradi keyin string klassining join metodi yordamida yangi massiv elementlari bir biriga vergul yordamida qo'shilib natijada massivni barcha elementlari bir biri bilan vergur orqali ajratilgan bitta qator tekst hosil bo'ladi va u layn o'zgaruvchisiga qiymat qilib beriladi shundan so'ng lan o'zgaruvchisi konsolga chiqarilmoqda keling dasturni ishlatib ko'ramiz konsolni oxirgi qatorida natijani ko'rib turibmiz ro'yxatdagi barcha elementlar bir qator bo'lib massiv holiga o'girildi va konsolga chiqarilmoqda keyingi misolni shartdan ochamiz ushbu ikki misolda ro'yxat elementlari bo'ylab izlash usullari keltirilgan ro'yxatdan elementni indeksini aniqlash uchun indeks of yoki binary search metodlaridan foydalanishimiz mumkin shuni aytib o'tish lozimki agar ro'yxatdagi elementlar soni yuztadan kam bo'lsa izlashda indeksof metodidan foydalanish tavsiya etiladi agar ro'yxatda elementlar soni ko'p bo'lsa binary search metodi indeks ofdan ko'ra ancha tez ishlaydi dasturni ishlatamiz va natijada istanbulni indeksi to'rt dubayni indeksi esa 2 ekanligi konsolga chiqarildi endi dictionary klassi bilan tanishamiz Dictionary yoki lug'at elementlarni kalit yordamida saqlash imkonini beradi ya'ni lug'atda har bir element o'z kaliti bilan juftlik holda saqlanadi lug'atga misolni sharhdan ochamiz lug'atni e'lon qilinishiga e'tibor bering diksionary uchburchak qavs ichida avval kalitni turi so'ng kalit bilan bog'liq bo'lgan qiymat ya'ni uni juftini turi kiritiladi shundan so'ng lug'atni nomi barobar new dictionary va yana xuddi shu avvalgi turlar kiritiladi hamda oddiy qovuslar qo'yilib dictionary e'lon qilinadi lug'atga yangi juftlik qo'shishlik uchun ham admetida ishlatiladi avval yangi elementni kalit raqami undan so'ng elementni o'zi kiritiladi demak ko'rib turganimizdek lug'atimizga bir qancha elementlar qo'shilmoqda birinchisi uni kaliti ikkinchisi o'zi lug'atdagi juftliklar bo'yicha ham for each blokida quyidagicha yurish mumkin bunda lug'at elementi turini va operator yordamida ifodalash mumkin konsolga elementni kalitini chiqarishlik uchun uni key xossasi elementni qiymatini o'zini chiqarishlik uchun esa value xossasi ishlatiladi lug'at bilan ishlashda ham xuddi ro'yxat bilan ishlashdagi metodlardan foydalanish mumkin keling dasturni ishlatib ko'ramiz ko'rib turganimizdek konsolga lug'atimizdagi barcha elementlar chiqarildi demak lug'atdan elementlarni o'chirishlik uchun remove metodi ishlatiladi va uni parametr sifatida esa elementni kaliti kiritiladi ushbu misolda to'qson sakkiz kalitiga ega bo'lgan shaftoli elementi lug'atdan o'chirib tashlalmoqda shuning bilan o'ninchi dars bilan birgalikda si shartni asoslariga bag'ishlangan bo'lim ham nihoyasiga yetdi sishart dasturlash tiliga bag'ishlangan keyingi bo'limda op asoslari bilan lin zam ycf va boshqa texnologiyalar bilan ham tanishamiz e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling